kam bor. O'shal qudrat erur mangu ustuvor. Shahidlar bong urib qarshomu nahor bizni ogoh etar. Bo'ling deb hushyor. Kelajak sohada bugungi mavzuimiz jadid bobolarimiz deb nomlanadi. Tabiatda bo'lgan singari o'sha jamiyatlar, davlatlar hayotida ham agar oldingi harakat, taraqqiyot va rivojlanish bo'lmasa, bobolarimiz millatini, ya'ni o'zining xalqini tubanlikka qarab ketishidan xavfsiragan va ularni ilmga va bilimga chorlab, o'zlarini kurashib, shu paytgacha bizni mana shu darajaga olib kelgan jadid bobolarimiz hisoblanadi. Hamma joyga otib Men Abdulhamid Cho'lpon 1897-yili Andijonda tug'ildim. Yoshligimdanoq bilardim. Xalq erkinliksiz yashay olmaydi. Erkinlik nafasdek zarur, yurakdek tirik kuchdir. Men she'r yozdim, chunki so'z ozod bo'lsa, xalq ham ozod bo'ladi. Oy bo'ri, kirpich, kecha va kunduz bu mening yuragimdagi og'riqlar edi. Men Abdulla Qodiriy 1899-yilda Toshkentda tug'ildim. Ko'p narsani ko'rdim, xalqning dardini, umidini, armonini. Shuning uchun ham qo'limga qalam oldim. Yozish bu mening kurashim edi. O'tgan kunlar bu shunchaki roman emas, bu xalqning unutgan tarixini eslatish. O'tmishni bilsang, kelajakni topasan degan so'zim edi. Abdulla Moniy 1878-yil Toshkentda tug'ildim. Men maktab ochdim, darslik yozdim, teatr tashkil qildim. Chunki bilardim, xalqning ertasi tarbiyada. Tarbiya biz uchun yo hayot, yo mamot masalasidir degan gapim mening e'tiqodim edi. Men Fitrat 1886-yil Buxoroda tug'ildim. Meni dunyo tarbiyaladi. Istanbulda bilim oldim. Hindistonda izlandim. Rossiya va Turkiyaning ilmiy institutlarida tahsil ko'rdim. Har qadamimda bir fikr uyg'ondi. Bu xalq fikr bilan qutlandi. Men qaytdim. Xalqimga xizmat qilish uchun tilni, musiqani, davlat boshqaruvini o'rgandim. Yozdim, isloh qildim. Men Navoqor Abdurashidxon 1878-yil Toshkentda tug'ildim. Birinchi yangi maktabni ochdim. Chunki men bilardim, maktabsiz millat bo'lmaydi, bizimiz kelajak bo'lmaydi. Men Mahmudxo'ja Behbudiy 1875-yilda Samarqand atrofida tug'ildim. Ko'zimni ochgan kunimdan boshlab xalqimning mudroq holatini ko'rdim. Men o'tgan yo'llar, o'qigan kitoblar qulog'imga bitta haqiqatni shivirlardi. Bu xalqni ma'rifat kinoya qildi. Men maktablar ochdim. Gazeta va jurnallar chiqarish uchun mablag' to'pladim. Xalqimning qalbiga chiroq yoqadigan so'zlar yozdim. Qadar kuchni yozdim. Bu asar mening faryodim edi. Ammo islohotni istamagan kuchlar bor edi. Ular mendan qo'rqishdi va 1919-yili meni yo'q qilishga qaror qildilar. Ammo bilsinlar, tanani o'chirsa bo'lar, lekin ma'rifatga yoqilgan nur aslo o'chmas. Men ketdim, ammo uyg'otish g'oyasi ketmadi. Chunki men millatimning o'g'li edim. Millat uchun tug'ilib, millat uchun yashadim. Men kim? Mahmudxo'ja Behbudiy, o'z davrining ijtimoiy siyosiy harakatlarida faol qatnashgan yirik namoyanda. Yangi zamon o'zbek madaniyatining asoschisi, Turkiston jadidlarining tan olingan rahnamosi, akademik, jurnalist va noshir. Sizlarga vasiyat qilamanki, ma'orif yo'lida ishlaydigan muallimlarning boshini silangiz. O'rtadan nifoqni ko'taringiz va Turkiston bolalarini ilmsiz qoldirmangiz. Butun